2026-yilda gilom paloslarning narxi necha bo'ladi do'stlar? Qaranglar, xuddi shunday daroshkalari ham bor. Bundan tashqari paloslarigacha urib bor ekan, gilomlar bor ekan. Ko'p turganlarning zamonaviy gilomlariga urib bor ekan. Yangidek holatda ekan. Bemalol olib ishlatsiz bo'laverar ekan. Ko'rib turganlaringda anchagina assortimentlari ko'p bo'lar ekan. Bu tomonlarda ham original deydi. Mana shuni nega ko'tarib yuborasiz endi birodar? Xo'p bo'ladi. Mana shuni necha ko'tarib yuborasiz? Mana shuni ochib bitta ochib ko'rsatib yuboringda mana. Qaranglar. Mana shu 3 ga 4 gilom. Narxi necha pul buni? Turkiya mahsuloti juda ham ideal, yaxshi holatda do'stim. Buni oxirgi narxi 750 mingga beramiz. 750 ming so'mga. Turkiya juda qalinlikda, yangi holatda yuvilgan toza gilom. Buni qayirib qo'yamiz bunday qilib. Xo'p bo'ladi. Yana qayirib qo'yamiz. Mana shunday qilib qo'ydik mana. Bu mana shu mana. Endi tagida mana xiva gilom turibdi mana. Xiva gilom, mana uni xiva gilom. Ashi ham razmeri necha? 4 ga 3 mana shu hozirgi. 4 ga 3 4 ga 3lar. 4 ga 3lar. Narxi qani o'rtadagisi 400 ming mana u yashil. Bu 400 ming. Arzoni ham bor, qimmatlari ham bor-da. Keladigan bo'lsa, vibrlari bor. Vibr bor. Mana unisi misol 550 ming so'm Madonnali birinchi Germaniya sanoylarda chiqarilgan Madonna gilomlar mana. Hech qattiq g'ubori aybi yo'q, yaxshi toza gilom do'stim. Mana shular misol narxi necha pul bo'lardi endi? Mana shu 500 mingni, 550 ming bilan 500 ming oralig'ida. Mana u hozir ko'rsatgan 4 ga 3 gilom ham juda ham chiroyli, ideal holatda. Mana shuni mana 5 ga 3lari bor. Ha, bu 5 ga 3 bu. 900 ming, 850 ming deyoni beradi. 900 ming, 850 ming oladi. Asha tikka turganlar o'sha yerda boshidaglar 5 ga 3lar. Aha. Turetskiy o'ta qalin, bir kishi zo'rg'a ko'taradi. Anchagina o'zi ko'rinib turibdi qalinligi. 900 ming deyoni berdi asha. 900 ming. Ichlari yangi holatda. Yangi. 5 ga 3,5 bor. 5 ga 3,5 bor, qarang opa. 5 ga 3,5 mana u yupqara Samarqand gilomi bor. Buni ham ichida top-toza chiroyli holat. Chiroyli gilom mana shu ham mana. Mana shu 3,5 ga 5. Opa 750 mingga beramiz buni. Mana ular 3,5 ga 4,5 mana shular ham 800 ming deyoni berdi. Narsa qalinligi uchun. Qanchagina qalin ekan? Asha 900 ming deyapman opa, ichi ozgina yo'lini qilib beraman. Yangidek gilom 3 ga 5. Yangidagina, qalinligini qarang. 3 ga 5. Rosa qalin narsa, plotniy narsa. Mana 3,5 ga 5 ta qalini bor opa, endi 1 milliondan balandroq, 1 million 300 ming narsa. Mana 3,5 ga 5,5. Juda ham hali ko'rkam chiroyli narsa. 5 ga 3,5 kerak. Ha bo'ldi mana men boshqa sizdan hammaga gapiryapman hozir bu gapni. Ota 5 ga 3,5 ochib ko'rsataymi, chiroyli edi, oqishdi. Mana xiva gilomlar mayonlarni ko'rsating. Xiva gilomlar. Bularning razmeri nechaga? Qadimiy, mana tikilgan iplari ham turibdi, devorda turgan ko'proq toza gilomlar. Mana shular juda ham qadimiy. 1980-yillarda chiqqan do'stim. Yolg'on gap yo'q. 1980, 47 yil, 45 yillik gilomlar. Lekin yangidan yaxshi holatda saqlangan mana. Juda ham zo'r. Jundan to'qilgan gilomlar mana. Mashinalar zotidan. Mana bu tomonda mana qator rulonda turibdi mashinalar. Ha, mana shu xiva 3 ga 2 razmerlari 220 ga 3lari mana ular. O'rtasi gulli. Hech qanday aybi yo'q. Nuqsoni borlari arzon. 200 ming, 150 ming, 200 ming, 250 ming yoni beradi. Lekin ko'rsatayotganingiz nuqsoni yo'q. Nuqsoni yo'qlari. 250 mingligi ham bor, 300 minglik, 350 minglik. 400 mingliklari ham bor. Qo'yili. Haligi odamlar adashib qolmasligi kerak-da. Biz 250 ming degansan hammasini demaslik kerak-da. Buning ichida 300 ming, 400 mingliklari ham bor, toza. Arzoni ham bor, qimmati ham bor-da, kelib holatiga qarab turib ekan. Holatiga qarab. Mana 2 metrdan tortib 1,5 metr. 1,20lik, 1 metrlik, 80lik daroshkalar. Daroshkalari ham bor ekan. Daroshkalar mana metri magazinda palon pul turadi shularni mana. Bu ham qalin turadi. Necha puldan bular? Qalin, mana shular metri 50 ming so'mga to'g'ri keladi. 50 ming so'mdan metri. Juda ham qalin. Mana u mana 60 ming so'm turadi. Endi 1,20 yangi 15 metr mana shu. 15 metr. Ishlatilib ishlatilmagan narsa. Yangidek ekan. Yangidek holatda. Yangidek holatda ekan. Har xil narsa. Mana bu yerda aytaylik mana hali mehmonlar kelganda davlatlarga hali oyoqdagi soladigan qizil daroshka bo'ladi hali. Daroshka qilib soladi. Mana shu ham yangi ishlatilmagan. 20 ming so'm metri. 20 ming so'm. 1 metri 20 ming so'm. Yangi va bu? Umuman yangi, absolutni yangi. Absolutni yangi ishlatilgan. Oyoq ezilmagan bunga hali. 45 metr bor shu yerda. 45 metr. Anoni narxi. 30 bo'ladimi? Yo'q, 500 ga kelmaydi u ona. Bo'lsa olaylik. Yo'q, u 500 ga keladigan gilom emasmi? Siz hozir o'sha men uni o'zi 1 million kam bor deyotgandim, hozir 900 mingga beraman dedim, opa. Undan ham jicha tushirib beraman, mayli. Lekin ichini ochib ko'rsangiz, yana yoqtirib qolasiz. 500 mingga kelmaydi bu. 3,5 ga 5 kerak edi, endi ichakan.
3,5 ga 5 mana ochib ko'rsataman-ku xolasa. Yo'qmadi, ashuna yoqdi. Ha, yoqadigani 5 unaqa narsa 500 mingga kelmaydi. Qo'yil qani. Ochib ketishdi hozir. Klientlarni ustiga kelib qolyapti. Ha. Yo'q. Bu ham o'sha 600 mi? Yo'q, 850 ga beraman. Mana o'sha Undan kamiga bo'lmaydi. Bu qalin gilom to'g'ri. Akam ko'tara olmaydi o'zi yakka uni. Ya 3,5 bor 1 million 300 ming. 3,5. Unaqa razmeriga qarab odamlar do'stim haligi xalqimiz endi pulni qiynalib topadi. Hech qanday so'z yo'q unga-yu. Lekin biz ham shuni kimlardandir o'sha qiynalgan odamlardan olamiz ko'proq. shunaqa o'ta arzon so'raversa ham bo'lmaydi. Yo, arzon so'raversin endi o'zi pul yonida. Mana gilomlarni qarang, razmeriga qarab, ishlab chiqarilgan joyiga qarab, hali magazinda palon pul bo'lgan, 3 millionlik bo'lgan narsalar shu batda 1 millionni yonaveradi. Ama ancha arzon ekan. Siromadi gapda. Mana ular 5 ga 4 gilomlar mana. Mana u yangi gilomlar 5 ga 4 Samarqandniki. Hozirgi zamonaviy seriya gilom, o'rta qalinlikdagi. Mana u 4 ga 4,5. Ana orqasi yana 5 ga 4 turibdi mana. Chiroyli o'sha. 5 ga 4. Mashalar 1 millionni pastrag'ida. 1 millionni 1 pastroq. millionni pastrag'ida 800 ming bilan 1 millionni oralig'ida holatiga qarab beramiz. Mana bu yerda uzun ochiliq turibdi. Xo'p, 3,5 ga 5,5. 3,5 ga 5. Chekkasi jichandi. O'sha Sotilib defekt qolgan ekan, men o'shani tikib tekizlab qo'yyapman hozir. Hozir defekti bor ekan do'stlar. Otib ketgan joyimda, ha. o'zlari Ashadini men o'zim tikib to'g'rilab qo'yyapman. Ashini hisobiga mana shu 900 ming 1 million sotiladigan narsani 750 ming yoniverdi beramiz. 750 ming. O'rtalarida 200 ming narx tushib ketyapti. O'rtalarida hech qanaqa aybi yo'q. Lo'vlagan narsa mana. O'rta yangida turibdi, kiranma degan bemalol oladi, solib ishlataverar ekanda. Ha, bitta pelesoslar bor. Endi Pilisos qilib oladi endi. Hamma odam yudirishi mumkin. Mana bu yerda 3 ga 6 mana. Mana shu 3 ga 6 kilo ham 750 ming so'mga beraman. 750 ming so'm. Arzon? Qo'yil. Bularda o'tgan yilgi bozorlarda misol 1 million yoniverdi sotilgan mashina. Qo'yil. Mana yerda kichkina aldaqa ana osib qo'yganmiz, kichkina hali suvenirniy gilomlar ham bor. Ashular ham 1900-yillardagi. Rosa eski gilomlar. Eski gilomlar, lekin yangidek holatda turibdi. Men 3 ga 5 mana ular Galoboy Svet yuvilgan toza 3 ga 5 mashina ham. Mashina ham 900 ming yoniverdi beramiz. 3 ga 5. Ha, ja unaqa qimmat bermaymiz. Hozir ham bittasini sotib yubordim, ya'ni siz kelishingizdan jicha oldin o'g'lim olib chiqib ketdi, olib chiqib bergani. Ha, holiga olib chiqib ketgan. Qo'yil. Mana uni qarang, mana shu narsalar shers gilomlar. Bu necha pul? Mana shular 150 ming so'mga. 150 ming so'm. 150 ming so'mga beramiz. Yangidek holatda. Buni eskiroqlari, sal urinib qolgan narxlari 100 ming yoniverdi beramiz. Bosilib ham ketmagan do'stlar. Ha, bu tiklari ham tik turibdi. Bemalol ekrandan o'minglarga aloqaga dastavkalari bormi? bundan tashqari do'stim. Dastavka qilib bering deydiganlarga. Yaqinroq, mana shu Farg'ona, Marg'ilon shahrimiz ichida yoniverimizga dastavka qilib beramiz, pul so'ralmaydi. Andijondan, Qo'qondan, Beshariqdan, Yaypandan kelib qolishyapti. Andijonda har xil rayonlardan kelib qolishyapti. Ular faqat o'sha mana mashinamga yoqadigan gazimmi yo benzinimmi pulini hisobini qilib berishadi. Avvalo o'zi arzon ham beraman-u. O'shani hisobini qilib bersa, olib borib beramiz. Yo'l kirasini pulini berishadi. Yo'l kirasini kirakash hisobida emas. O'sha yoqilg'ini pulini. Yoqilg'ini pulini beradi. Ha, o'shani hisobida. Yoqilg'ini pulini bersa. Nimaiki bir xilgisi aytyapti, borsam 180 km 200 kilometrdan ortiq yurib boryapman. 200 kilometr degani u 500 minglik yo'l u. O'shanaqa. O'shanga bu 180 ming, 200 ming olamiz, xolos biz. To'g'ri. Ana shuni ham to'g'ri tushungani yaxshi bo'ladi-da odamlarni. Gazni pulini bersalaring, rasxotini pulini bersalaring bo'ldi ekan. Dastavka vodiy bo'ylab qilib berar ekan. Endi bundan tashqari uyimda ham popiylik, hali yaxshi yuvilgan toza 5 ga 4, 6 ga 4, 7 ga 4, 8 ga 4, 8 ga 3,5 har xil katta razmli. Rasmlari bormi uni? Ularda rasmlari endi bordir ham u. Mana shunaqa gilomlarda endi yaxshi holatda qalin gilomlar. Xohlasa yoqadigan. Yoqadigan. Sayda gilomlari bor, zamonaviy mana ko'jali gilomlar. Ha, mana ular. Buni oq gilomlar bor haligi. Mana ularni sak deydigan bo'lsak, yana jichcha hali oqish ko'jali serabeylik degan gilomlar bo'ladi, serabeyliklari. O'shalar ham 5 ga 3larini 1 million 300 mingdan 1 million 500 ming, 1,5 million yoniverdi beramiz. Qimmati 1,5 million ekan. 3,5 ga 4lari bor o'shalarda. Har xil razmeri bor, xullas. Kelgan odam olib ketyapti, Andijondan kelib kelishdi. Keladigan bo'lsalaring, siz bitta tushuntirib yuborasiz, qanaqa qilib kelish kerakligini. Joyga kelish mana shu Farg'ona shahriga. Nima bozorga kirishdi? Ha, bozorga. Siz joyingiz qanaqa qilib topib olsa bo'ladi? Bozor ichiga kirgandan keyin bir 70-80 metrcha yurgandan keyin 10 qo'lga kirarkan, ha, ikkita oraliqda yo'l bor, o'sha yerdan kiriladi. Eng oxirgi ayvon meniki, o'sha o'rtadagi.
Katta ayvon pirlabkalarni o'rtasida temirdan qilingan ayvon. Qoyil. Bemalol kesalaring, xuddi shu joy navesa bor ekan. Xo'p, videoyingiz manfaatli bo'lgan bo'lsa, bitta like boslasizlar, ekranda nomerlarga aloqaga chiqadigan bo'lsalaring, chiroyli qilib yetkazib berishadi. Bundan tashqari qaranglar, eski bozorga kelganmiz. Keyingi videolarimizda qanaqa nimalarni chiqaraylik, kommentariyada yozib ketinglar. Bundan tashqari, shu uylarni jihozlashayotgan paytda mana bu yerda sheriklarimiz bor, qo'shnilarimiz yangi tikilgan pardalar sotishadi. Arzon narxlar. Qarang, bitta pardani, bitta uyda ikkitalik pardasini misol bunday hisoblab chiqsa 20 ming 30 ming yoni berida tikkaniga pul olyapti xolos. Materialni hisoblaydigan. Arzon sotyapti. Arzon Ha, sotyapti. o'sha ayolga jatdan beri juda mehnat Bir so'rab ko'ramiz. Videoga jo'nab bo'lsalar, video qilib beradi. O'zlari chiqmasdan gapirib bersalar. Mana bu yerda mana qarang 5 metrga 2 metrlik xiva qadimgi gilom bu ham. 5 metr uzuni. 2 metr eni. Deb qo'yil. Bemalol ekran nomerlariga aloqaga chiqaverasizlar. Vodiy bo'ylab dastavkalari bor ekan, kelishilgan holatda ekan do'stlar.